Bugün Andijon viloyati bolalar kutubxonasidan sobiq o'quvchimiz Dilnozaxon bizning o'quvchilarimizga o'zining maxsus kitoblarini sovg'a qilgani keldi. Bundan biz minnatdorchilik izhor etamiz. Bu berilgan kitoblarni o'quvchilarga beramiz va ular o'qib o'z bilimlarini oshiradi degan umiddamiz. Dilnozaxon katta rahmat sovg'alaringiz uchun. Hammamiz yashin o'rtamiz, lekin odammas, biroq tarixlardan ko'zlaydi, yaxshilikni so'zlaydi, donalarning naqlidan, ruhlarning aqlidan so'zlab o'ning oshirar, kuch g'ayratini oshirar, o'rma topmoqda buning nomida kitob. Men kitobman, kitobman, nurga to'la oqsoqman, agar meni yetsangiz, bilinchimda betobman. O, otam akonim, onajon, o'rgam, O'zbekiston. Jonim to'shay, soyangga!